Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Temiryo'l transporti statistikasi fanidan ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Mavzu: dinamika qatorlari. Ma'ruza rejasi ekranda ko'rsatilgan. Savollar keltirilgan bu yerda. Birinchi savol: dinamika qatorlari, uning mazmuni, qo'llanilishi. İkincisi, dinamika qator elementleri, üçüncüsü turları, tayanç iboralar, nazorat savolları, müstakil topşırıq ve adabiyotlar. Maruzani boshlashdan oldin bir narsaga sizlarning e'tiboringizni qaratmoqchiman. Hurmatli talabalar, mana maruza rejasida nazorat savollari, müstakil topşırıq ve adabiyotlar ro'yxati keltirilgan. Şunu sizden çıkarmasaylar yaxşı bulardı. Nazorat savolları ve müstakil topşırı aynen şu mavzu boyunca sizler okup örgengen mavzular boyunca uzilerinin bilimilerini uziler müstakil tarzda nazorat kılıp tekşirip olishiler üçün tüzülgen. Endi maruzamız mazmuniga o'tamiz. Dinamika qatori bu nima? Dinamika qatori bu jamiyat hayotidagi voqea va hodisalarni raqamlarda ifodalovchi va bir tartibda joylashtirilgan raqamlar qatoridan iborat. Dinamika qatori jamiyat hayotidagi hodisalarning miqdori, hajmi, darajasi va miqdori nisbatlarini o'rganadi. Masalan, aholi soni, uning jinsi, turar makoni va hokazo. Ekranga diqqat bilan qaranglar. Bu yerda uning ro'yxati keltirilgan. Dinamika qatorining xususiyati shundan iboratki, jamiyatdagi hodisalar miqdorini ularning sifati bilan bog'lagan holda o'rganadi. Dinamika qatori yordamida statistika fani ma'lum hudud va davrga xos bo'lgan voqea miqdori va sifatini aniqlaydi. Ularni o'zaro bog'lagan holda tahlil qilib o'rganadi, xulosalar chiqarib beradi. Masalan, yuk tashish miqdori ortmoqda. Uning ortib borishiga ishlab chiqarish ko'payishi, harakat tezligining ortishi va boshqa ko'pgina omillar ta'sir etishi aniqlanadi. Dinamika qatori quyidagi elementlardan iborat: davr vaqti yoki muddat ro'yxati, davr vaqti yoki muddatga mos kelgan ko'rsatkichlar miqdori, dinamika qatorining turlari, ular tashkil topgan ko'rsatkichlar xususiyati bo'yicha momentli va intervalli turlarga bo'linadi. Momentli dinamika qatorlari hodisaning darajasi, ma'lum daqiqadagi yoki vaqtdagi holatini tavsiflaydi. Masalan, asosiy vositalarning hisobot yil oxiridagi qiymati yoki bo'lmasa ishchilarning 31 mart kuniga soni yoki talabalarning aynan shu bugungi soni va boshqalar. Intervalli dinamika qatorlari hodisaning darajasi, ma'lum muddat ichidagi holatini tavsiflaydi. Masalan, bir yil mobaynida mahsulot ishlab chiqarish hajmi, materiallar xarajati va boshqalarning o'zgarishini tavsiflaydi. Mana shu biz og'zaki etgan, matn tarzida etgan gaplarimiz
ekranga e'tiboringizni beringlar. Jadval shaklida berilgan dinamika qatori turlari chap tarafda, dinamika qatori turlarining xususiyatlari o'ng tarafida berilgan. Mana momentli dinamika qatorlari ma'lum daqiqa vaqtdagi holatni tavsiflaydi. Intervalligi esa ma'lum muddat yoki davr ichidagi holatni tavsiflaydi. Endi bu jadval sizlar ko'zingizlarni oldida bir rasmdek esda qolish uchun tuzilgan. Dinamika qatori va uning ko'rsatkichlari yordamida barcha bo'layotgan hodisalar miqdori, ular nisbiy o'zgarishini, ularning rivojlanish qonuniyatlarini hamda ushbu hodisalarga ta'sir etuvchi tabiat va texnik omillarni o'rganadi. Hurmatli talabalar, ekranda nazorat savollari keltirilgan, mustaqil vazifa keltirilgan, topshiriqlar va savollar mazmuni yana bir karra qaytarib etmoqchimanki, bu nazorat savollari va mustaqil vazifalar sizlarga mustaqil tarzda o'z bilimlarni o'zilar tekshirib, nazorat qilib, o'zilarga o'zilar qay darajada shu mavzuni egallab olganinglarni tushunib olish uchun bu nazorat savollari va mustaqil vazifa berilgan. Mustaqil vazifada dinamika qatorlari elementlariga klaster tuzing deyilgan. Klaster bunda tushunchalar bor. Demek bu majmuaning elementlari bo'ladi. Demek o'sha majmuada shu elementlarni siz o'zingiz ko'rsatishingiz kerak. Albatta bu vazifalarni bajarishda ma'ruza matnida diqqat bilan foydalansanglar, albatta savollarga bergan javobinglar ham o'zingizlar uchun mukammal bo'ladi va tuzgan klasteringlar ham mukammal bo'ladi. Javob va tuzgan klasteringizni matn bilan solishtirib ko'rsangiz, o'zingizga o'zingiz bir xulosa chiqarib olasiz degan umiddaman. Navbatda mana aynan shu mavzu bo'yicha test savollari ham berilgan. Bu testlar ham albatta siz o'zingizni bilimingizni o'zingiz tekshirib olishingiz uchun mustaqil tarzda bu test savollari tuzilgan. Diqqatdan test savollarini o'qing, to'g'ri javobini toping va o'z bilimingizga o'zingiz baho berib ko'ring. Qani natija qanday bo'lar ekan? Adabiyot ro'yxati. Bu adabiyot ro'yxati hammanglar baxabarsizlar. Institut saytiga qo'yilgan bu ma'lumotlar bor. Qog'oz variantlari institutimiz kutubxonasida bor. Demak, siz bemalol undan foydalanishingiz mumkin. Internet saytlarining manzillari ham keltirilgan. E'tiboringizni diqqatroq bo'lib qarating. Bu yerda institut modul sayti ham keltirilgan. Institut modul saytida barcha fanlar bo'yicha shu qatorida statistika fanidan ham moduli berilgan. Barcha ma'lumotlar ichida mavjud. Undan siz unumli foydalansangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling.